7 kuchli motobloklarda original varianti uchun komplekt holatida agregatlari bilan so'ragan akalarimizga yangi partiyada Rossiya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan Belarus motobloklarimiz uchun komplekt holatida temir g'ildiraklari va kultivatsiya qilish uchun universalniy chizillari va o'zini rezinoviy ballonlari o'rniga mana shunday shirokiy ballonli variantlaridan komplekt holatda tayyorlab qo'ydik. Xohlaganlar uchun mana shunday komplekt holati, xohlaganlar uchun motoblokni o'zi va agregatlarimiz o'zini ham addenni sotib olishlaringiz mumkin. Bu videoni oxirigacha kuzatib boradigan bo'lsangiz, bu komplektimizni ishlash jarayonlarigacha qo'yib ko'rsatib beramiz. Mana shu videoni ko'rib o'tirib, videoga bitta like bosib, kommentariyaga omad deb yozganingiz uchun mana shunday instrumentlardan birini ham mutlaqo tekinga sizga berib boramiz. Faqatgina mana shu videoga bitta like bosib, kommentariyaga omad so'zini yozib qoldirib qo'yishni unutmanglar akalar. Hozirgi paytda xo'jalikka ishlatish uchun, ro'zg'orga, uyga ishlatish uchun, bog' bor akalarimiz uchun, tirikchilik qilaman deb yurgan akalarimiz uchun yangi komplektlarimizni tayyorlab qo'ydik. Bu komplektimizga e'tibor berib kuzatib turgan bo'lsalaringiz, Rossiya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan Belarus motobloklarimizdan tayyorlab qo'yganmiz. Bu motobloklarimizni oddiy 7 kuchli motobloklardan farqi motori tomonlama, korobkasi tomonlama eng sifatli original usulinli korobkalardan qo'ydirib olib kelganmiz va bu motoblogimiz oddiy 7 kuchli motobloklardan farqi rasxod tomonlama ham ekonomichligi tomonlama eng baquvvat variant hisoblanadi. Soatiga 0,5 litr benzin rasxod qiladigan bu motoblogimizda motor qismlari 177 kuchli motorlar bilan jihozlangan va yurgizish joylari zavodnoy orqali yarimta tortmada yuradigan motoblok hisoblanadi. Motoblogimizda aytib o'tganimda motorlari 177 kuchli bo'lishiga qaramasdan reduktorlari tomonlama usulinli 550 talik katta korobkali variantlaridan tayyorlab qo'yganmiz. Bu 550 tali reduktor deyishimizga sabab buni ichki tomon shesterna o'qlari, bloklari, moslari va undan tashqari orqasidagi vomlargacha eng baquvvat katta shesterna o'qlardan qo'ydirib olib kelganmiz. Motoblogimiz uchun bemalol mana shunday chizillarni, orqasiga pluglarni va aravalarda yuklarni toshishda ham hech qanaqa nagruzka kelib qolmaydi. Oddiy motobloglardan farqi ham mana shunda. Motoblogimiz oldiga 1 va 2 skoruslari bor, orqaga bitta zadniy xotlari bor va undan tashqari bu motoblogimiz o'zini komplektlarida frezalari, dokumenti, kulishlari va 450 va 550 talik korobkali variantlariga 1 yildan 2 yilgacha garantiyalarni qilib beramiz. Hozirgi kunda bu Belarus motobloglarimizda bizning do'konlarimizda 150, 250, 350 va 450 va 550 talik markali variantlari bor. Bularda aytib o'tganimdek arzonchiroq variantlarida rasxod tomonlama ozgincha rasxod ko'proq va bloklari tomonlama salgina kichikroq va shesterna o'qlari yupqaroq variantlar hisoblanadi. Uyingizga, xo'jaligingizga olib ishlatish uchun mo'ljallangan variantini olmoqchi bo'lsangiz, usulinli korobkali variantini olmoqchi bo'lsangiz, 450 va 550 talik korobkali variantlarini tavsiya beramiz va bu motobloglarimizga aytib o'tganimdek 1 yildan 2 yilgacha garantiyalari bor. Hozirgi paytda bu motoblogimizni o'zini ballonlarini o'rniga mana shunday temir g'ildirakdan yokida mana shunday katta shirokiy ballonlardan qo'yadigan bo'lsangiz, orqasida turgan 50, 60, 70 ligirovka bo'ladigan mana shunday kultivatsiyalarni bemalol torta oladi. Bu kultivatsiyalarni ham hozirgi paytda bitta agat orasiga tushadigan variantlari, ikkita agat orasiga tushadigan variantlari, kultivatsiya qilish uchun, agat olish uchun mo'ljallangan variantlari har xil assortimenti bor. Bulardan ham kelib tanlab olish imkoniyatlaringiz bor. Ishlaringiz shu yerda o'zida bitadi. Agregat so'ragan akalarimiz uchun agregatlari bilan xohlaganlarga motoblogni o'zini ham bizning do'konlarimizdan sotib olishlaringiz mumkin.
Xo'p, bu motoblogimizda narx-navolarga kelib o'tadigan bo'lsak, hozirgi paytda narx-navolari motoblogimizning o'zini komplektdan chiqadigan frezalari, dokumenti, kulishlari bilan birgalikda bu Belarus motobloglarimizning eng arzon variantlarini 150, 250, 350 talik korobkali variantlarigacha narx-navosi 3 million, 3 million 300, 3 million 500 va 3 million 800 ming so'mgacha har xil assortimenti bor va original bo'lgan 450 va 550 talik korobkali variantlarini va pichoqlari kalyonni variantlaridan olmoqchi bo'lsangiz, narx-navolari hozirgi paytda 4 million 500 ming so'mdan boshlab 4 million 700 ming so'mgacha assortimenti bor. Aytib o'tganimdek, komplektda faqatgina frezasi, dokumenti, kulishlari va 1 yildan 2 yilgacha garantiyalari bo'ladi. Agarda mana shunday temir g'ildiraylardan qo'shtirib olmoqchi bo'lsangiz, temir g'ildiraylarimizni hozirgi paytda 450 ming so'mdan boshlab 700 ming so'mgacha temir g'ildiraylarimiz, orqasida turgan shiroki balonlarimiz esa hozirgi paytda 500 ming so'mdan boshlab 1 million 600 ming so'mgacha shiroki balonlarimiz va undan tashqari kultivasiya qilish uchun chizellarimiz esa hozirgi paytda 500 ming so'mdan boshlab 1 million 300 ming so'mgacha kultivasiya qilish uchun chizellarimizni bemalol kelib bizning do'konlarimizdan sotib olishlaringiz mumkin. Bu degani eng arzonchi motoblog bilan mana shu agregatlarni o'zini sotib oladigan bo'lsangiz ham narx-navosi 4,5 million so'mdan boshlab 8,5 million so'mgacha komplekt holatda tayyorlab beramiz. Sredniy variantda ish beradigan variantini olmoqchi bo'lsangiz 7,5-8 million so'mning atrofida va xohlaganlar uchun 6,5 million so'mlik komplektlardan ham tayyorlab beramiz. Motoblogda eng zo'ri bo'ladi va komplektda temir g'ildiray, mulk hamma narsasi bilan komplekt holatda tayyorlab beramiz. Bu degani aytib o'tganimdek 6,5 milliondan 8,5 milliongacha bo'lgan variantlari original variant hisoblanadi. Undan tashqari videoga like bosib, qo'llab-quvvatlab, kommentariyaga omad deb yozganingiz uchun mana shunday instrumentlardan birini ham tekinga beraman dedim. Kelib, xohlasangiz arzonroq, xohlasangiz ozgincha qimmatroq, xohlasangiz sifatlisi, xohlasangiz oddiyroq variantidan qaysi biridan sotib olishingizdan qat'iy nazar, bizning do'konlarimizda 350 xil modeldagi motobloglarda turidan bor. Xohlaganlar uchun mini traktorlarimizdan ham sotuvda bor va undan tashqari motobloglar uchun xohlaganlarga upakovka, xohlaganlarga mana shunday yig'ilgan holatda beramiz. Undan tashqari motoblog sotib olganingizdan keyin aytib o'tganimdek kirib bizning do'konimiz ichida omadli baramanimiz joylashtirilgan. Bu omadli baraman ichida sizga tashqarida ko'rsatilayotgan shurpayor naborlar, bolgarkalar, drill, shurpayor, shunga o'xshagan 150 xil modeldagi sovg'alardan mana shu baraman ichiga joylashtirib qo'yganmiz. Kelib o'z omadingizni sinab ko'ring va tashqaridagi qaysi motoblogdan olishingizdan qat'iy nazar kirib omadingizni sinab ko'rganingizdan keyin bu yerda nimaki sovg'a tushadigan bo'lsa, uni narxidan tashqari bu yerdagi sovg'ani mutlaqo tekinga sizga berib yoramiz. Faqatgina bu sovg'alarni olishligingiz uchun videoga like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariyaga omad deb yozgan bo'lishligingiz kerak. Do'konimizga kelsalaringiz har xil turdagi instrumentlardan ham sotuvda bor. Zapchastlari tomonlama, instrumentlari tomonlama hamma narsasi o'zimizda bor akalar. Xo'p, bizning ma'lumotlarimiz uchun manzillarimiz Farg'ona shahar Avval qishlog'i agroservis do'koni. Bu videolarimiz manfaatli va foydali bo'layotgan bo'lsa, videolarga bitta like tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Kelsalaringiz albatta xursandchilikda jo'natamiz, narxlarni kelishtirib, arzon narxlarda qilib beramiz. E'tiboringlar uchun rahmat, joninglar sog' bo'lsin.